Do'stlarimiz, o'zim sportga rosa qiziqaman, shuning uchun sport tovarlarini bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu sport tovarlarimizni xohlagan turlaringizda 12 oyga o'z narxida bo'lib-bo'lib to'lashga qilib berishar ekan. Бытовой texnikalarni ko'ramiz. O'zini narxida 12 oyga bo'lib to'lashga qilib berishar ekan. Aksiyalari juda katta va chegaralangan. Shoshilinglar. Agar savdo do'koni sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, oxirida adreslarni yoritib o'tib ketamiz. Like knopkasini qizartirib qo'yinglar. Pasport evaziga sizlar xohlasanglar yangi telefonlarni olsanglar bo'ladi. Turlari juda ko'p. Xohlagan turdagi telefonlarni xohlasanglar, mana shunaqa ishlatilgan telefon состояние si juda ajoyib состояние da telefonlarni olsanglar bo'ladi. Eng qizig'i, sizlar o'ylaganlaringdan ham arzon chiqadi. Tez aloqaga chiqib qo'yinglar. Sizlarda juda katta aksiya bo'ladigan do'kon topib qo'ydik. Sizlar uchun tez obuna bo'layotgan knopkani bosib qo'yamiz. Eng qizig'i, mana yosh bolalarimizga ham juda chiroyli mebellarimiz bor. Xohlasanglar shoxonalarcha mana stol, komplekt, xohlasanglar idish tovag'igacha chiroyli qilib beramiz, do'stlar. Shoshilinglar. Bunaqa imkoniyat boshqa qaytib kelmasligi mumkin. Xohlagan turlaringdan bor. Shu mebellarimizni 12 oyga o'z narxida bo'lib-bo'lib to'lashgan qilib berishadi. Televizorlarni ko'rsatamiz. Xohlagan razmerdagi televizorlaring bor. Sifatiga 100% kafolat. Do'stlarimiz, va'da berganimizdek, biz adresni eslatib o'tamiz. Ishonch savdo do'konida biz, o'ng tarafimizda Ucell ofisi joylashgan, to'g'ri emizda Korzinka joylashgan bo'ladi. Do'stlar, tanlovda adashmanglar. Ishonch savdo do'koni.